Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, chorva, qo'y, qo'chqor ishqibozlari. Xudo xolasa, bugungi съёмка mizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha Optimchilar qishlog'i, Saroy qishlog'ining Shovon mahallasida mana shunaqa gigantlaridan, eski bet shakka chiqqanlaridan so'ragan aka-ukalarimizga tarqatib qo'yadigan variantidan, Xudo xolasa, Asadullo ukamizga ketdilar. Asadbek aka, assalomu alaykum. Omonmisiz? Charchamayapsizmi aka? Ahvollar yaxshimi? Bardam Siz? baquvvat. Rahmat aka. Bor ekan o'sha. Obunachi sog' salomatmisizlar? Sizlar istagan qurbonlikka tayyor bo'ladigan qo'chqorlar keldi. Xudo xolasa. Xudo xolasa, narxlar yengil-yengil bo'lib aka, kanalingizda yangimiz. Yangi. Narxlarni yengil-yengil qo'yib, ertaga Asadullo Optimchi deb sarlavhasiga yozganingizda просмотр 100 ming, 150 ming ketaveradigan qilib qo'yamiz aka, xudo xolasa. Mashalloh, inshaalloh. Inshaalloh. Yaxshi. Demak, akalarim, ukalarim, xudo xolasa, bugungi съёмка mizni, xudo xolasa, mana shunaqa eshaklardan, katta qo'ylar so'ragan aka ukalarimizga tarqatib qo'yadigan joyidan boshlayveramiz. Demak, sonlari nechta chiqdi ukam bularni? Buni birinchi partiyasiga 15 dona. 15 dona. Hammasi, xudo xolasa, yeb ichari sog'lom. Mashalloh. Hammasi qo'chqor bo'ladi, ha? Qo'chqor, ha, qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Akalarim, ukalarim, xudo xolasa, mana shunaqa kashtanlardan so'ragan aka ukalarimizga sekin tarqatib qo'yaveramiz. O'zimiz layk bosib, kommentariyada chiroyli fikrlaringni bildirib qo'yaverasizlar, xudo xolasa. Bularni ko'rib turibmiz. Bo'y basti qanaqa chiqyapti bularda? 80 плюс минус ga olishaveradi aka. 80 плюс минус ga. 80 плюс минус ga olishaveradi. Bu bayda qo'zi emas aka. Ko'rasiz, eski bet. Bo'lmasamchi. Mana eski bet, xudo xolasa, 80 плюс минус ga. Hop, shakka deb aytmadi. Bekorga mana yosh oyliklariga shakka chiqqan, tish yorgan variantlari. Hammasi yorgan bularda. Hammasi tish yorgan aka. Hammasi tish yorgan variantlaridan, akalar. Bularni kelishib qolsa, доставка si qaygacha bo'ladi? Aka, hammasini olishsa, Samarqandgacha qilib beraman. Hop, Bitta ikkitaga vodiy bo'ylab, beshtaga Toshkentgacha qilib beraveraman aka. 5 ta bo'lsa, demak, Toshkentgacha yetkazib beraveradi. Bemalol boraveradi. Tushunarli. 5 ta bo'lsa, demak, akalarim, ukalarim, Toshkentgacha xotirjam yetib olaveradi. Bitta ikkitani vodiy bo'ylab, akalar, ikkilanmasdan telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Qurbonlikka уже tayyor bo'ladigan variantlardan, mana, akalar, sizlar uchun atayina, именно sizlar uchun video bo'lyapti, xudo Qulog'i xolasa. butunlardan aka. Qulog'i butun. Qulog'i butun, kamchiligi yo'q, xato nuqsoni yo'q aka. Mashalloh. Xato nuqsoni yo'q. Mana quloqlarini ham ko'rib turibsizlar, akalar. Quloqlar butun variantlarini ukamiz olib kelib qo'yibdilar. Demak, bularda hop, necha partiya chiqazamiz o'zi asli, общий? Hop aka, bugungi, xudo xohlasa, 4 partiya qo'yimiz bor. 4 partiya. Videoni oxirigacha ko'rsa, qo'zlari ham bor aka. Qo'zilari. 2 million 200 mingdan 2,5 milliongacha qo'zlari ham bor. Ye, mashalloh. Demak, videoni oxirigacha kuzatib boraveramiz, akalar. Buni yengil variantlaridan ham bor ekan. Endi nima desa bo'ladi? Qo'ylarni ko'p aylantirishda, uka, asli qo'y o'zini o'zi maqtaydi. Videoda o'zi ko'radi. Olaman degan odam qo'yni juda yaxshi tushunib oladi. Asadbek Xudo aka, biz xohlasa. qo'yimiz bilan emas, narximiz bilan maqtanamiz. Ana shunday bo'lsin. Narx bilan maqtanamiz. Aka, Narxi. 4,5 degan desam ham bo'laveradi, lekin obunachilar yangimiz aka. Birinchisida haligi odamni xayolida qimmat ekan degan narsa kerak emas aka. Nega bo'lmasa? Hammasini olsin 43 dan aka. 43 dan. 4 million 300 ming so'mdan Samarqandgacha. Бесплатно доставка gacha yetib boradi aka. Доставка si yetib boradi. Yetib boradi, bemalol. Kamini qilib berasizmi? Kamini qilib beraman aka. Kamini. 50 ming so'mga o'tib qo'yaman aka. Butundan o'tib qo'ysangizchi? Bismillah. Martga mart 100 ming so'mdan. Bor aka, gap yo'q. Xudo xolasa, 4 million 200 ming so'mdan, akalarim, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turadigan joy shayda. Xudo xolasa, Samarqandgacha доставка xizmatlarimiz mavjud. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telegram, WhatsApplar bormi? Telefon qilishaveradi 24 soat aka, men hali uylanmaganman. Kechasi 1da telefon qilsin, labbay aka deyman aka. Ey, joningiz omon bo'lsin. Telefon qilishaversin. Ya, gap yo'q. Xudo xolasa, akalar, kechani kecha, kunduzi kunduz demasdan, xudo xolasa, bemalol telefon qilaverasizlar. Musofirdagi akalarimiz, to'g'ri aytasiz. Kechqurun bu ishdan bo'shab telefon qilishadi. Telegram, WhatsAppda telefon qilsin, bitta bitta съёмка qilib tashlab beraman aka. Tashlab beriladi. Bo'y bastdan alohida o'lchab, chiroylab video asosida tashlab berilaveradi. Batafsil ma'lumot beriladi. Gap yo'q. Akalarim, bo'lmasa keyingi partiyaga sekin navbatda beraveramiz degan, xudo xohlasa. Ya, mashalloh. Demak, akalarim, ukalarim, ikkinchi partiya qo'ylarimiz ham mana sekin asta chiqib kelishdi. Bular haqidagi ma'lumotlarni ham ukamiz o'zlaridan eshitib turaveramiz. Yemni juda yaxshi ko'rar ekan. Aka, bular yemni bayava yeb turganda aka. Ha. Endi yaqinda yem berish boshladik. Aka, soni 54 ta. 54 ta. 54 ta soni aka. Ya. Yoshlari ham bor, nohisoblari. Aka, bularni yosh oyligi shular bilan 1-2 oy farq qiladi. 10 oylik, 11 oylik. Hammasi lekin bitta cho'pon aka. Bitta cho'pon Partiya hammasi. ajratib qo'yganmiz. Hey, gap yo'q. Xo'p, bularda aka yosh oyligini aytdik, bo'y baslari 75 bilan 80 orasida olishaveradi aka. 75 bilan, demak, 80 80 orasida bo'y bastlarni olishaveradi. Mashalloh, qo'ylarni qaranglar. Gap yo'q. Qurbonlikka, demak, bular ham tayyor. Voy, yurishni Ular qarang. Qurbonlikka tayyor bo'ladi aka bular ham. Ey, Narx hozirda shu ходовой qo'yda hali. Ходовой. Qurbonlikka 7-8 million qo'y ketmayapti-yu. Ye, bo'lmasam. Shular bahorisini 5 millionlik qo'y bo'ladi. 5 millionlik qo'y bo'ladi. Gap yo'q. Xudo xolasa akalarim, ukalarim mana shunaqa qurbonlikka tayyor variantlardan yurishni qaranglar. Gap yo'q. Bularni ham доставка si Samarqandgachami? Ketaveradi Samarqandgacha. Ketaveradi. Hammasini olsa Surxondaryogacha qilib beraman. Surxondaryogacha qilib beradi. 50 tani olishsa aka. Ye, mashalloh. 50 tani olgan odamga demak Surxondaryogacha доставка xizmatlarimiz mavjud ekan. Bemalol telefon qilishaveradi. Yedishtilari olovligida ana ko'rinib turibdi akalar. Egasini qo'lidagini ustiga sakrab bo'lmasin olib olyapti xudo xolasa. Gap yo'q. Mana boqsangiz, mana shunaqasidan boqsangiz aka, Zo'r o'zgaradi aka mana. Zo'r o'zgaradi mana shular. Yeyman degani xudo xolasa o'zgaraveradi. O'zgaraveradi, bemalol o'zgaradi aka. Bo'lmasamchi. Demak, bularda окончательный цена penalar qanaqa bo'ladi uka? Xo'p aka, bularni bitta yangilik qilaylik. Hop. To'rti pastda qo'yaylik. Qo'zi To'rti pastida? To'rti pastda qo'yaylik. Ye, mashalloh. Xudo xolasa aka kanalga like bosib, videoga chiroyli aka bitta gapda otangga rahmat degan gap quvvat bo'ladi, motivatsiya bo'ladi aka. Bo'lmasamchi. Otangga rahmat o'g'il bola, gap yo'q. Omadingni bersin deb tursin. 4 million pastda qilib beraman. Tanla olishga ham 4 million pastda. Qancha qilib beramiz? Bismillah. Tanla olsin 39 dan aka. 39 dan. 39 dan оптом 38 dan bor bar aka. Yo, bor aka, joningiz omon bo'lsin. Mana shu qo'yni ibinni qo'lda boqqanmiz. Aka, bunaqasidan serob. Serob. Bular yaqinda keldida, hali qorni to'yga yo'q aka. Shuncha qo'yga yetkazolmayapti tashlab berib. Ye, bo'lmasa. Uylariga borib bir hafta tursa qo'y o'zini ko'rsatadi aka. Ye, gap yo'q. Xudo xolasa akalarim, ukalarim, narx navolarni eshitdilaring. Like bosib qo'llab-quvvatlab turadigan joyi mana shu joyida. Mana qo'ylarni qaranglar. Xudo xolasa narx navolari qulay, arzon bo'lsa arzon ekan, otangga rahmat deb duo qilib qo'yasizlar inshaalloh. Qurbonlikka tayyor variantlaridan mana eski betlardan so'ragan akalarimiz bemalol xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar ukamizga. Keyingi partiyalarimiz qanaqa bo'lyapti? Keyingi partiyalarimiz qo'zilar chiqadi aka. Qo'zilar. Qo'zilar chiqadi. Lekin bular ham aka qarangda. Hop. Solishtirib olishsin qo'ydi aka bemalol. Hop. Ular bilan yosh oyligi bir oy nari beri farqi bor xolos mana Farqi aka. bor xolos. U ham mashalloh. Qulog'i butun mana shunday ko'rsatib qo'yay Ha, aka. qo'zi bu hali. Qo'zi oldi tishi yorgan aka. Oldi tishi Oldi yorgan. tishi yorgan, ha. Ha, demak tushunarli. Bularni oldi tishi yorgan, aksariyat qo'zilar bular hali. Qo'zi ha. Ya gap, bo'y basti nechi dedingiz? 75 bilan 80 orasida olishaveradi aka. 80 bilan 75 ta orasida demak olishaveradi. Valiga bitta narsa to'g'ri ekanda, katta qo'ylarimiz съёмка da kichkina ko'rinishi mumkin. Kichkina qo'ylarimiz katta ko'rinishi Shuning mumkin. uchun aka локация bilan kelib ko'rsin ustiga. Ho, Eng ana to'g'ri shu. yo'l mana shu yo'l aka. Bo'lmasamchi. Demak, tushunarli. Akalarimiz keyingi partiyaga sekin navbatni beraverar ekan. Qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, xudo xolasa keyingi partiyamiz. Bunisi 3-partiyamiz, xudo xolasa. Uchinchi partiya qo'zilar aka bular. Qo'zi 5-6 variantlari. oylik qo'zilar. Ye, mashalloh. 5-6 oylik xudo xolasa mana qo'zi variantlaridan so'ragan akalarimizga ham hamma turlaridan bor ekan. Qora baxmal, kashtan, sariqlaridan so'ragan aka ukalarimizga sekin поделиться qilib tarqatib qo'yadigan joyi kelib qoldi. Demak, bularning soni nechta? 20 ta hammasi qo'chqor aka. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, urg'ochisi yo'q. Ye, mashalloh. Hammasi qo'chqor variantlaridan 20 bosh xudo xolasa chiqib kelishdi. Bularni ham to'la обзор larini chiroyli qilib eshitib Xudo xohlasa boraveramiz. aka asosiy narxida bo'ladi. Videoni boshidan aytib qo'yar aka. Katta 26 dan bir joyga olishsin aka. Ye, joningiz omon bo'lsin. 26 dan. 26 dan ketdi. Arzon aka. qo'yavermayapsizmi? Aka, maqsad sotish. Hop. Pulga oldim, pulga sotamiz, tamom. Pul bilan kelsa ish bitadi aka. 25 dan. Ular o'zingiz ketdi aka. Joningiz omon bo'lsin. 25 dan yugurishini qaranglar. Mashalloh. Qo'ylarimizga mana akalar quvib yetib oldik. Haqiqiy o'sha chars qo'ylar bor-u, qo'zilarimizni. Sekin astalik qilaveramiz. Hop, demak 2,5 million so'mdan ketdi. Доставка si Samarqandgacha. Samarqandgacha. Aka, bu qo'lda bering. Bismillah. Hammasini olsa yana o'tib beraman. Joningiz omon bo'lsin. Gap yo'q. Hammasini olgan aka ukalarimizga xudo xolasa kamini ham qilib berishadi. Aloqaga chiqaverasizlar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz akalar. Demak, biz navbatni keyingi partiyaga qanaqasi yana? Pul arzonlardan aka. Bundan ham arzon. Bundan ham arzonlardan. Ya gap yo'q. Bundan ham arzonlari chiqadi xudo xolasa. Keyingi partiyaga navbat. Qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, yana ham pul arzonlaridan so'ragan akalarimizda xudo xolasa mana pul arzonlaridan chiqib kelishdi. Soni nechta chiqdi uka? Aka, soni 20 ta qo'ch, 20 ta qo'zi, ikkita irg'achisi bor aka. 20 ta qo'chqor, ikkita irg'achi. Yo'q, 20 ta ichida ikkita. 18 ta qo'chqor. Ha, 18 ta. Qo'chqor, ikkita irg'achisi bor aka. Ya gap yo'q. O'zidan ko'payib xudo xolasa. O'zidan ko'payib yuradi, urug'liqqa qo'shib qo'ygan ekansizda. Ha, mashalloh, gap yo'q. Xudo xolasa bularda yosh oyligi qanaqa ekan? Aka, 4 oylik плюс минус ga olishaveradi. 4 oylik плюс минус ga xudo xolasa bo'y bastilarni olaveramiz aka akalar. Bularda bo'y basti qanaqa bo'ladi? Aka, 60 плюс минус ga olishaveradi aka. 60 ga. Ha, 60 плюс. Lekin xudo xolasa bular sutga to'ygan variantidan. Sutga Borib to'ygan. bemalol. Hashak o'tini bir hafta sinov bor, berib sinab olishaveradi. Sinab olishaveradi, xotirjam. Xonadonlaringga akalar, ukalar bemalol yetib borgandan keyin bir hafta garantiya sinovlari mavjud. Bemalol sinab olaverasizlar, xudo xohlasa. Bemalol aka. Demak, доставка si qayergacha bo'ladi? Toshkentgacha, hammasini olsa Samarqandgacha, 5 ta Toshkentgacha. 5 ta bo'lsa Toshkentgacha, hammasini olsa, demak, Samarqandgacha yetkazib beradi. Yetib boradi aka. Ya mashalloh. Hammasini olsalar, akalar, Samarqandgacha бесплатно xonadonlaringga yetib boradi. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Asosiysi narxida Narxida aka, katta Narxiga yarim kelib. pastida. Nechi pastida? Bo'ldi, 24 dan pastida aka. 24 dan talla olsin, 23 dan оптом iga ketdi, bor bari. 23 ta ham pastida qilaylikchi. Bo'ldi, 100 ming so'mdan o'tdim aka. 2 million 2 million 100 ming so'mdan bo'ladimi? Ye, gap yo'q. Var var aka, joningiz Olishsin omon aka. bo'lsin. 2 million 100 ming so'mdan bo'lib ketdi akalar. Dangal savdo, dangal savdo. Xudo xohlasa marka emas. 18 dan beri, 19 dan beri emas. Hammasini olsa 21 da o'tib beraman. Talla olsa 22 dan. 22 dan. 100 ming so'm qo'shib talla olishaveradi aka. Ya gap yo'q. Xudo xohlasa akalarim, ukalarim, narx-navolarni eshitdilaring. Qo'llab-quvvatlab laykni bosib turaverasizlar. Xudo xohlasa O'rtasidan bo'lsa оптом narxida ketdi. Оптом narxida ketaveradi. 10 ta olsa 21 dan. Ya mashalloh. 10 ta olasiz, xudo xohlasa 21 dan ham ketaveradi akalar. O'rtasidan bo'lib olishadi. E joningiz omon bo'lsin. Dangal savdo bo'ladi, xudo xohlasa bugungi kanalimiz mehmoni xudo xohlasa narxlarni yoryaptilar. Inshaalloh arzon bo'lsa, ko'ngllaringga yoqsa, chiroyli kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirasizlar, xudo xohlasa. Keyingi съёмка larda akalarim, ukalarim, sizlar bilan yana ko'rishguncha deb qolamiz. Hozircha sizlar bilan xayrlashamiz. Akalar, rahmat hammaga.